Assalomu alaykum. YouTube orqali bizni kuzatib turgan aka-ukalar, obunachilarim va hamda obuna bo'lmay ko'rayotgan aka-ukalar, musofirdagilar tinchmisizlar? Iltimos, shu layk, bittadan layk tugmachasini ezib obuna bo'lib qo'yinglar, aka-ukalar. Hali xudo xohlasa oldinda. Zo'rlari oldinda inshaalloh. Bir qo'llab-quvvatlab yuboringlar, bizga motivatsiya bo'lsin. Xudo xohlasa 1000 ta bo'lsak, прямой эфир qilib gaplashib o'tiramiz. Xudo xohlasa zo'rlari bizda, aka-ukalar. Chiqaverasizlar. Aka-ukalar, kimga tuxum kerak bo'lsa, hasakan narsa emas. Gapga javob, jaqqa javob. O'tgan yili xudo xohlasa mana Tojikistonda, Qozog'istonda yutgan narxi xo'rozi ham 12 ming dollarlik xo'roz, badanchi. Buni bilganlar biladi deydi-yu. Mana xo'rozimiz. Ko'rib qo'yinglar, 12 ming dollarlik xo'rozimiz. Taniganlar "Ohoy" deb qo'yasizlar. Mashalloh deb qo'yasizlar. Tojikiston, Qozog'istonda yutgan xo'rozimiz. Mana Makiyon. Makiyon ham o'zi ham Makiyonda. Kilo ham 5 kilo bor Makiyonda ham. Aka-ukalar, shundan tuxum olyapmiz. Aytib qo'yavering, aka-ukalar, tuxum donasi 50 dollardan. Tuxum donasi. Bu ham haligi ko'pgina yetishtirib beramiz demaymiz-u. Shu bir 10 ta 15 ta tuxum qilib bera olamiz. Aka-ukalar, ko'p emas. Agar nima bo'lsa, chiqaverasizlar ishqibozi. Mana. Xudo xohlasa haligi jaqqa javob. Musofirlik aka-ukalar, o'zinglarni ehtiyot qilasizlar. Chiqaverasizlar, xudo xohlasa mana hammasi, hamma jo'jayu, xo'rozu kerak bo'lsa chiqaverasizlar. Endi gapga sal no'noyroqmiz, aka-ukalar. Videolarimizda xato kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. O'tkazgan vaqtinglarga rozi bo'linglar. Nima, описание ga qoldirib qo'yaman nomerni. Xo'p. Telegram, WhatsApp nomerimiz bor, и keyin прямо aloqaga ham nomerimiz bor. Chiqaverasizlar.